Dasturimizni yashil energetika mavzusi bilan boshlaymiz. Bilamizki, 1-apreldan xavfsiz, qulay, samarali va tejamkor deya e'tirof etilgan quyosh energiyasining iste'moldan ortgani tarmoqqa sotilmoqda va buning uchun 1000 so'mdan subsidiya ajratilgan. Hisob-kitoblarga ko'ra, o'tgan davr mobaynida 1000ga yaqin yurtdoshimiz ayni tizim orqali qariyb 350 million so'm qo'shimcha daromadga ega bo'ldi. Quyoshli xonadon dasturi bu yurtdoshlarimizning qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirishga xizmat qilayotgan ezgu tashabbus. Xonadoniga quyosh panelini o'rnatib, dastur ishtirokchisiga aylanganlar elektr iste'moli uchun sarflanadigan mablag'larini tejashi barobarida ortgan tokni yagona tarmoqqa uzatib, qo'shimcha daromadga ham ega bo'lmoqda. Ayni vaqtda soliq mobil ilovasining quyoshli xonadon bo'limidan 5000 nafardan ortiq fuqarolarimiz foydalanishmoqda. Ushbu mobil ilovada ular hududiy elektr tarmoqlari bilan shartnoma imzolashgan, sotib olgan va davlatga sotgan elektr energiyasini hisob-kitobini ushbu mobil ilovasidan kuzatib boradilar. Kuzatib borishdan tashqari ushbu sotib olgan va sotilgan elektr energiyani o'rtasidagi ijobiy farq summasidan har bir kilovatt uchun 1000 so'mdan subsidiya olish imkoniyatiga ega bo'lganlar. Tizim ishga tushgandan buyon 1000ga yaqin fuqarolarimizga, ya'ni aprel-iyul oylari uchun 348 milliondan ortiq subsidiya hisoblandi. Ushbu hisoblangan subsidiyani mobil ilova orqali o'sha belgilangan tartibga asosan onsongina o'zlarini kartalariga oy yakuni bilan o'tkazib olishlari mumkin bo'ladi. Quyosh panelidan olingan elektrni yagona tarmoqqa sotishda Qoraqalpog'istonliklar yetakchi. Ular uchun hisoblangan subsidiya miqdori 104 million so'mga yaqin. Undan keyingi o'rinlardan Xorazm viloyati, Toshkent shahri, Jizzax hamda Navoiy viloyatlari joy olgan. Xo'sh, quyosh panellarini o'rnatgan jismoniy shaxslar subsidiya olish uchun nima qilish kerak? Buning uchun soliq mobil ilovasining quyoshli xonadon bo'limi tanlanib, Face ID orqali ro'yxatdan o'tiladi. So'ngra xizmatdan foydalanish tugmasi bosiladi. Ochilgan oyna qatoridan xonadon kadastr raqami va hududiy elektr tarmoqlari tanlanib, iste'molchi hisob raqami kiritiladi hamda ariza yuborish tugmasi bosiladi. Ariza hududiy elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan ko'rib chiqilib tasdiqlangach, foydalanuvchi ilovada qabul qilingan va uzatilgan elektr energiyasi o'rtasidagi farq bilan subsidiya uchun ro'yxatdan o'tgan xonadonlari tushunlar tarixi, oylar kesimida subsidiya ma'lumotlari bilan tanishishi mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra